samarqanddan uzoqlashmaymiz kecha ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib ulgurgandirsiz samarqandda yoqqan kuchli yomg'ir oqibatida shahar yana suvga to'ldi oqibatda esa hattoki ba'zi eski uylar qulab ham tushgan yo'q <laughs> yo'q <laughs> e'tiborlisi bunday e holat samarqandda birinchi marotaba kuzatilayotgani yo'q shaharda irrigatsiya tarmoqlari bilan bog'liq jiddiy muammolar bor muxbirimiz mo'tabar nurmuhammedova ushbu mavzuda ham reportaj tayyorlagan salkam yigirma to'rt soatki ayrim uylarda suvni bartaraf etish ishlari tugagani yo'q yomg'irdan talofat ko'rgan uylarning yerto'la qismida oshxona anjomlari suzib yuribdi yomg'ir yog'ishi natijasida mana shu ariq'imizda katta ariq o'tgan mana bu ko'chada o'sha ko'chadagi ariqlardagi suvlar yig'ilib e, o'sha ariqdan ketmadi suv beshlarda boshlangan bo'lsa shu besh yarimda уже mana shu podvallarga suv kirishni boshlagan edida ariqdagi o'sha e, loylarni olishgan edi e, endi ariqni tozalash maqsadida lekin uni olib ketishmaganu o'sha bizani ko'chamizni nima deydi de, mana bu ketayotgan ariqni yopib qo'yganda menimcha shu obodonlashtirish favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qutqaruvchilari yomg'irdan zarar ko'rgan xonadonlarda hali ham qutqaruv ishlarini davom ettirayapti. kecha vaziyat bundan ham og'ir edi deydi bir sutkadan buyon ishini tugatib uyiga qayta olmayotgan qutqaruvchi Haqiqatan ham o'sha joyda juda ham katta bir suv bosgan ekan xonadon egasi oshu istiqomat qiladigan fuqaro og'ir ahvolda edi davleniyasi ko'tarilib ketganligi uchun hech yoqa qimirlolmagan bizni bolalarimiz shu shujoyga kirib borishdi uh, o'sha yerda xonadonni oynasini sindirilib nasilка orqali shu fuqaroga amaliy yordam ko'rsatildi samarqand shahridagi ashxar ota ko'chasida ikkita uyga jiddiy zarar yetgan ularning biri kechaning o'zida suvga to'la uyini tashlab chiqib ketishga majbur bo'lgan favqulodda vaziyatlar boshqarmasining mutaxassislari xonadonlarga suv kirib ketishining sababini ariqlar chiqindilarga to'lib qolgani bilan izohlayapti buni xonadon egalari ham tasdiqladi mana ko'rib turganingizdek bir xonadon oldidagi ariq chiqindilarga to'lib qolgan va natijada to'rtta xonadon suvga to'lgan samarqand shahrining markaziy ko'chalarida ham yomg'ir ta'sirini ko'rish mumkin samarqand shahar va samarqand tumanida 14 tadan ziyod jangovar ekipaj xizmat olib bordi samarqand shahri katta bo'lgani uchun ko'p joylarda ham o'zimizni e, vazifamizni bajarishga e, imkonimiz boricha harakat qildik o'zi nechta uylar zarar ko'rga hozirda yo'q e, uylar zarar e, ko'rmagan asosiy shu ko'chalarda suvlar to'planib qolgani bo'yicha jangovar mashinalar orqali chiqarib tashlash yo'llarini qildik besh tona sement olgan sementlari oqib ketdi ikki mashina shaa mana hozir olib kirib samarqand viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining birinchi o'rinbosari balki biz borgan manzillarga borib ko'rmagandir shuning uchun ham shaharda hech kim yog'ingarchilikdan talofat ko'rmagan deb aytayotgandir ammo mana bu tasvirlar rahbarning ma'lumotlarini inkor qiladi istiqlol mahallasi chashmay hizir ko'chasidagi 48- sakkizinchi va elliginchi uylarda endi yashashning iloji yo'q chunki suv keltirgan zarar oqibatida ko'rib turganingizdek ikkita xonadon ham qulab tushgan Turbani ichidan ha narigi tomondan o'ttizinchi uyni oldidan shunday qo'parilib haligi buloqday suv otilib kelyotdi turbalarning ichidan undan so'ng katta yomg'in ketdi katta yomg'ir ketgandan keyin hech narsa eplolmadik hamsaylar <laughs> kelib qutqarib olib olib chiqdi tirzadan chiqdik derazadan chiqdik umuman chiqishni unaqasi yo'q dedi уже mana suv shuncha yurib bo'lmasdi yani bel bo'yi suv bosib ketdi ertalabgacha tanishimnikiga ikki o'g'il va ikki kelini olti nabirasi bilan kecha yotishga joy topishga muvaffaq oh bo'lganlar bugun qayerdan boshpana topish tashvishini qilyapti endi karantin paytida birovning uyiga borib yotoq so'rashning o'zi qanchalik qiyin ekanini tasavvur qilyapsizmi hattoki dokumentlarni ham ololmay успeт qilmadikda birdan qarasa qasar qasar bo'lib yer yiqilayapti olishga ham o'zimiz qo'rqdik qochib chiqishga majbur bo'ldik suv kecha mana shu tizza bel bo'yi chiqib qochdik bir balo qilib bu ko'chada yomg'irdan zarar ko'rganlar faqat bu oilalar emas ko'plab xonadon egalari kattagina moddiy zarar ko'rganini aytishmoqda ahmiyatdan kelgan yo'q hokimiyatdan mana qancha kecha suv qancha yog'di mana hali ham bugungacha mana soaticha bo'li qirq minut bo'ldiyam bu chashma qizir ko'chasi aslida selni yo'li hisoblangan sel har doim shu yerdan oqib o'tgan 2018 yilda bu yerda yopiq drenaj qilindi minglik turba qo'yildi diametri minglik lekin minglik turba qo'yilishidan oldin borib loyihada to'g'ri ko'rilmagan loyiha to'g'ri qilinmagan desak ham bo'ladi sababi ikki minglik trubada suv kelyapti minglik trubaga sig'masdan toshib chiqib mana shuncha aholiga toshib chiqyapti har doim xatlar berilgan bu xonadonlarni ko'chirish bo'yicha chora tadbir ishlab chiqilgan samarqand shahar hokimligi tomonidan ko'chirish ishlari amalga oshirildi nimaga ko'chmagan odamlar endi buni samarqand hokimiyatida olish было очень красиво вот мы засняли как будто мы biz voqea joyiga talofatdan 24 soat o'tgandan keyin borgan bo'lsak-da, haligacha hokimiyat vakillari kelmaganiga qaraganda ular shahar hududida mana shunday joy borligini bilishmaydi nazarimizda ijtimoiy tarmoqqa joylangan video tasvirlar shaharning sadirdin aynik ko'chasidagi xonadonga ham yomg'irdan keyingi suv to'planishi jiddiy zarar yetkazganini tasvirlagan uyning devori qulab tushgan Mutabar mo'tabar va ozodbek nurmuhammedov zamon dasturi uchun maxsus